Instagramda juda ham ko'p trendga chiqyapti. Ikrom Alibaev intervyusini ham ko'rgan bo'lsangiz kerak. O'zbekiston Koreya ligasi O'zbekiston ligasidan ancha kuchliroq. O'zbek Koreya ligasida o'ynaydigan bitta o'zbek futbolchisi bor. Lekin uni ham terma jamoaga chaqirishmadi. Shu anaqaga qanaqa fikrdasiz O'zbekiston terma jamoasiga chaqirilishga? Kimku, endi markazda baribir yoshligimdan esimda bor, kimdir qolib ketaverardi. Ammo futbolchini mana shunaqa intervyu berishi menga yoqadi. Milliy terma jamoadan chaqiruv kutdingizmi? Kutdim. Bu yil ham kutdim. Shu Koreyada misol uchun boya aytdim, Koreya chempionati O'zbekistondan kuchli. Bitta o'zbek o'ynayapti misol uchun kerak. Ko'ramiz, buniga kerak bo'lsa umuman kuch o'ynagan yer o'ynamagan futbolchilarni ham chaqirgan vaqti bor. Men kutdim. Oxirigacha kutdim. Chaqir. Alibaev, on bu ritmo.